Xitoy tibbiyotida biz uchun g'ayrioddiy tuyulishi mumkin bo'lgan davolash usuli mavjud. Ammo qadimgi xitoylik shifokorlar buni amaliyotda qo'llashadi hamda o'z shogirdlarigagina uni o'rgatishadi. Usul katta pul xarajatlarini talab qilmaydi va Xitoyning kambag'al xalqi uchun ham, boy odamlari uchun ham birdek qo'llaniladi. Chunki u ko'plab kasalliklar uchun oddiy va samarali hisoblanadi. Xususan bu Xitoy texnikasi og'riqni yengillashtiradi, tanani tozalaydi va yallig'lanishni olib tashlaydi. Bu qanday texnika dersiz? Va u qanday kasalliklarda yordam beradi? Mazkur videoda aynan shu savollarga javob beramiz. Xitoy tibbiyotida kindikni moylash, akupunktur va an'anaviy Xitoy massaj usullari bilan bog'liq. Ushbu usullar salomatlikni yaxshilash va turli alomatlarni bartaraf etish uchun tanadagi ma'lum nuqta va hududlarni rag'batlantirish uchun ishlatiladi. An'anaviy Xitoy tibbiyotida kindik muhim energiya nuqtalaridan biri hisoblanadi. Xitoylik shifokorlarning fikriga ko'ra, kindik atrofiga moylarni qo'llash bu sohadagi tsi energiyasi va qon aylanishini yaxshilaydi, shuningdek ichki organlarni rag'batlantiradi. Muayyan muammo yoki maqsadga qarab turli xil yog'lar yoki moy aralashmalarini ishlatish mumkin. Ulardan ba'zilari o'z-o'zidan tanaga foydali ta'sir ko'rsatadigan dorivor o'simlik ekstraktlarini o'z ichiga oladi. Azizlar, mazkur video hamma uchun foydali bo'ladi degan umiddamiz. Shu sababli uni do'stlaringiz va yaqinlaringiz bilan bo'lishni tavsiya qilamiz. An'anaviy tibbiyotga oid foydali ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun esa bizning kanalimizga obuna bo'ling. Demak, davom etamiz. Kindikka ta'sir qilish uchun xitoylik shifokorlar kasallikka qarab o'ziga xos moy turlaridan foydalanishgan. Jig'ildon qaynashi, ich qochishi, diareya yoki qorindam bo'lishi bilan ifodalangan ovqat hazm qilish tizimining buzilishi kasalliklarida kindikni zanjabil yoki yalpiz moyi bilan yog'lash kerak. Shuningdek, ular qorin bo'shlig'idagi og'riqlarni bartaraf etadi. Eng muhimi, tanani toksinlar va shlaklardan tozalaydi. Ushbu moylarning barchasi faqat ma'lum hududda qo'llanilishi kerak. Lavanda yog'i tinchlantiruvchi va bo'shashtiruvchi xususiyatlari bilan mashhur. U stress va taranglikni bartaraf etish uchun ishlatiladi. Ayollarda hayz sikli bilan bog'liq bo'lgan ba'zi alomatlar, masalan, qorinning pastki qismida og'riqlar yoki tartibsiz hayz ko'rish, zaytun va kokos moylari bilan Xitoy shifokorlari tomonidan davolanadi. Umuman olganda, bu moylar erkaklar va ayollarning reproduktiv funksiyasini yaxshilash uchun foydali. Ta'kidlanishicha, bunda archa yog'i erkaklar kuchini oshirishga yordam beradi. Immunitet tizimini mustahkamlash va tananing energiyasini oshirish uchun kindikka jensheng moyi surtiladi. Kokos yog'i ko'zni va terini qurishdan xalos qiladi. Bundan tashqari, zamburug'li kasalliklarga qarshi profilaktika hisoblanadi. Artrit va artroz kabi bo'g'imlarning kasalliklarida kastor yog'i Xitoy tibbiyotida qo'llaniladi. Oyoq va qo'llarda og'riq hamda titroqni yo'qotish uchun esa kindikka xantal moyi suriladi. Shamollash, shish, yuqori qon bosimi hamda stressda timyan yoki evkalipt yog'idan foydalaniladi. Ular antiseptik xususiyatlarga ega va nafas olishni yaxshilash, yo'tal hamda shamollash alomatlarini yo'qotishda ishlatiladi. Choy daraxti yog'i o'zining yallig'lanishga qarshi hamda antibakterial xususiyatlari bilan mashhur. U terining tirnash xususiyatini yo'qotish, yallig'lanishni kamaytirish va infeksiyalarga qarshi kurashish uchun ishlatilishi mumkin. Rozmarin yog'i qon aylanishini rag'batlantirish, mushaklarning kuchlanishi bartaraf etish va energiyani oshirish uchun ishlatiladi. Kamfira va qayin qalampir moylari esa qon aylanishini yaxshilaydi hamda mushaklar va bo'g'imlar bilan bog'liq og'riq belgilarini yengillashtiradi. O'z o'rnida savol tug'iladi: qanday qilib moyni to'g'ri qo'llash kerak? Ushbu Xitoy davolash usulining samaradorligi ko'p jihatdan uni qo'llash qoidalariga rioya qilishga bog'liq. Kerakli moyni kindik ichiga to'mizish kerak, lekin bu miqdor 3 tomchidan oshmasligi kerak. Bundan tashqari, qo'llar bir xil moy bilan yog'lanadi va kindik atrofidagi joy massaj qilinadi. Muolajani yotishdan oldin bajarish yaxshi. Yog' dastavval qizdirilishi kerak, lekin terini kuydiradigan darajada emas. E'tibor bering, ba'zi yog'lar kuchli hidga ega va konsentratsiyalangan shaklda terini bezovta qilishi mumkin. Bunga yo'l qo'ymaslik uchun siz mazkur moylarni idishida suyultirib olishingiz kerak. Asosiy yog' uchun eng yaxshi tanlov zaytun
moyidir. Jarayonni boshlashdan oldin kindik va uning atrofidagi terining toza hamda quruqligiga ishonch hosil qiling. Moy surtgandan so'ng yog'ning singib ketishi va ishlay boshlashi uchun bir necha daqiqa dam oling. Ushbu texnikani qo'llashga qarshi ko'rsatmalar haqida gapiradigan bo'lsak, undan ma'lum bir yog'ga allergiya, sezuvchanlik va teri kasalliklari borlar hamda homilador va emizikli ayollar foydalanmagani ma'qul. Nima deb o'ylaysiz? Sizningcha bunday xitoycha murakkab davolash texnikasi samaralimi? Bu haqida albatta izohlarda yozib qoldiring. Mazkur video borasidagi fikringiz ham biz uchun qiziq. Salomatlik va uzoq umr ko'rish haqidagi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun esa kanalimizga obuna bo'ling. Mahsulotingiz va xizmat turingiz haqida millionlab insonlar bilishini istaysizmi? Unday bo'lsa, bizga murojaat qiling va biz O'zbekiston bo'yicha yagona bo'lgan Doktor O'z kanalimizda reklamangizni joylashtiramiz. Zero reklama biznes rivojlanishida muhim rol o'ynaydi. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 805 00 99.